Yuz bursa ham bizdan jahon, majburlasin, kechmayman birdan. Axir senla tirikman, ishon, yoningdaman nima bo'lsa ham, yoningdaman nima bo'lsa ham. Ishqsiz qadam tasholmayman hech, tushun, hatto yasholmayman hech. Sensizlikka chidolmayman hech, yoningdaman nima bo'lsa ham. Tabiatning o'rta Yo'q. Nima bo'ldi yana? Erga tegish qochib ketmaydi, lekin givimga start berdim. Birinchi o'ringa 15 million pul, qaysi baxtli inson yutib olar ekan bu pulni? Ikkinchi va uchinchi o'ringa tilla, eringiz bermagan. Qolgan o'rinlarga итальянский посуда lar, sizlar uchun lyuks uy va like time uchun ham pul ajratilgan. Nima qilay, qanaqa yutib olay deydiganlar uchun men obuna bo'lgan sponsorlarga obuna bo'lasiz va kommentariyada 5 ta dugoningizni belgilaysiz, repost qilib qo'yasiz. Repost nima degani deysizlar. Istoriyalarga shu videoni qo'yasizlar. Hammaga omad. Ertaga bitta tillani прямой efirda sizlar uchun o'ynayman. Ha, aytgancha, bu mani administratorim ukam. Erga tegish qochib ketmaydi. Hammaga omad. Yurarmishman yallo qilib, jon jonimdan to'ydirib.